assalomu alaykum kanalimiz obunachilari bugun biz sizlarga spirtli ichimliklar ichaklarga qanday ta'sir qilishi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz spirtli ichimliklarni muntazam iste'mol qilish bilan shilimshiq ya'ni ingichka va yo'g'on ichaklar devorini turli zararlardan himoya qiluvchi chilimshiq ishlab chiqarish kamayadi va ichak shilliq qavati yallig'lanadi bu shish paydo bo'lishiga olib keladi natijada qornning pastki qismida og'riq va yonish hissi paydo bo'ladi spirtli ichimliklar shuningdek foydali simbiont bakteriyalarni bostiradi va opportunistik flora shu jumladan zamburuglar o'sishini kuchaytiradi qayta tiklash bir yilgacha davom etishi mumkin lekin ba'zida bu jarayon bir necha yil davom etadi